Quvondiq, yaxshimisiz? Pasportlar yetib keldimi? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ha, pasportlarim nihoyat yetib keldi, mana ko'rib turganingizdek. Yaxshi. Bezasi. Tabriklayman. Kanadaga student viza olish ancha qiyinlashgan paytda viza olish nasib qildi sizga. Ko'rdingiz, jarayon uncha oson bo'lgani yo'q. Shunday, bunda albatta sizni yordamlaringiz ancha yordamsiz tegdi. Bu uchun sizga katta rahmat. Jarayon o'ylaganimdek yaxshi, silliq o'tdi. Arzimaydi. Bunda ham o'zingiz anchagina harakat qildingiz. Ya'ni bu hammasi sizning mehnatlaringiz samarasi aslida. Endi rejalaringiz qanaqa Kanadaga kelishdan? Keyingi rejalarim hozirda shu birinchi magistraturani to'liq bitirib olish, undan keyin ishchi vizasini qo'lga kiritish va yetarlicha Canadian experience olgandan keyin PR ga harakat qilish. Juda zo'r. Rejalaringizga omad tilayman. Har doim yordamga tayyormiz, aloqadamiz. Sog' bo'ling. Student vizaga harakat qilayotgan barchaga nasib qilsin Kanada vizasini olish. Doim pozitiv bo'ling, harakatda bo'ling va albatta nasib qilgan bo'lsa, kelasiz Kanadaga.